bugün biz için kadirli bo'lgan aziz teletomoshabinlar. Biz bilan loyihasi yana xonadoningiz mehmoni va men Zarina G'afur va sizlar bilan birganmiz. Bugün ham o'zining bilimi bilan yuksak marralarga erishgan yosh kitobxon tanlovining respublika bosqichi g'olibi Muhammad Fozil Ismoilov bizning ko'rsatuvimiz mehmonilar. Assalomu alaykum. Sizni ko'rsatuvimizda ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. O'zingizni tomoshabinlarga yaqindan tanishtirsangiz. Assalomu alaykum. Mening ismim sharafim Muhammad Fozil Ismoilov. Men 2006-yil 25-aprelda Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani Oqmasjid mahalla fuqarolari yig'iniga qarashli Farovon ko'chasida tavallud topganman 23-yilda. Hozir 16 yoshdaman. Yosh kitobxon ko'rik-tanloviga 3 yildan buyon, ya'ni 12 yoshimdan boshlab qatnashishni boshlaganman va 14 yoshimda Prezidentimizning oliy sovg'asini yutib olish sharafiga muyassar bo'ldim va bu 2020-yilda bo'lib o'tgan tanlov mavsumida qo'lga kiritdim bu sovg'ani. Menga aytingchi, siz respublika bosqichida g'olib bo'lganingizda sizning ichki kechinmalaringiz qanday bo'lgan? Avvalambor respublika bosqichiga borganimda o'zi ichki kechinmalarni tug'yon urib ketayotgandi. Chunki respublika bosqichiga necha yillardan keyin yana bir marotaba qadam qo'yishning o'zi bo'lmasdi. To'g'ri, hayajon, tahlika, qo'rquv degan hislar mendan yiroqda edi. Lekin baribir sahnani salovati degan narsa bo'lar ekan. Birinchi shartdan o'zi sahnani chuqur salovati bosib kelishni boshladi, lekin keyin moslashib ketishga ulgurdim. To'g'risi, mashinani kalit qo'limga berilganda ham men umuman ishona olmadim. Go'yoki bu ro'yo yoki tush bo'layotgandek. Ular hammasi xayolda bo'layotgandek. Lekin keyin bilsam, yaqinlarimni menga gul berib tabriklayotgani, qo'limda rostdan ham kalit turgani, mashina oldimda turganini his qilganimdan keyin bu tush emas, rostdan ham yuqori cho'qqini zabt etganimni keyin anglab yetdim. Siz qaysi yozuvchi yoki yozuvchilarning kitoblarini sevib mutolaa qilasiz? Men 7 yoshimdan boshlab birinchi alfabetni tugatgan kunimdanoq kitob mutolaa qilishni boshlagan bo'lsam, eng yoqtirgan yozuvchilarimdan bittasi bu Xudoyberdi To'xtaboyev, Oxiratlar obod bo'lsin. Bolalarimizga atab yozilgan asarlarning ichida eng yaxshi yozadigani faqat Xudoyberdi To'xtaboyev deb o'ylayman. Shuningdek, O'tkir Hoshimovning asarlarini ham sevib mutolaa qilaman. Ular orasida jahon adabiyoti ham yo'q emas, men o'qigan kitoblar orasida Aleksandr Dyuma va Janne Radarini kitoblariga havas bilan qarayman. Sizning sevimli asarlaringiz qaysilar? Bizga ularni qisqacha sanab bersangiz. Albatta, o'qigan kitoblarimning orasida hamma o'qigan kitoblarim hammasi men uchun qadrli va sevimli, lekin siz aytganingizdek har qanday asarni ham yaxshi, yana ham yaxshi yuragingizga yaqin oladigan asarlaringiz bo'ladi, to'g'ri. Bu asarlar orasida men eng yoqtirganlarimdan bittasi doimo onalar to'g'risida o'ylaganimda o'sha asar esga keladi. Said Ahmad yozuvchimizni bu asar doston kabi sevib o'qiladi. Bu o'qib beixtiyor onalarimizni eslaymiz deb eslashgan. Ha, menimcha tomoshabinlarimiz ham topishdi. Bu o'sha dunyoning ishlari asari O'tkir Hoshimov qalamiga mansub. Bu kitobni hech qachon qayta-qayta o'qisangiz ham zerikmaysiz, chunki onalarimizni madh etgan bu kitobda men to'g'risi o'zimni mushtipar onamni ko'rganday bo'laman. O'tkir Hoshimov, onalarimiz biz mana shu darajaga yetishimizda katta rol o'ynaydi. Bundan tashqari, jahon adabiyotida o'zimni eng yaxshi ko'rgan asarlarimdan bittasi Janne Radarning o'sha Jilza meni yolg'onchilar mamlakatida kitobi. Hali ham esimdan chiqmaydi, 4-chi sinfda o'qiganman shu kitobni. Hozirgacha o'zimdan kichkina shogirdlarimga yoki bo'lmasam ko'plab maktablarga borganimiz uchrashuvlarda mana shu kitobdan ertaklarni o'qib beraman. Siz hozir bir gap aytib o'tdingiz, meni shogirdlarim bor dedingiz. To'g'ri bo'ladi. Ular haqida ham qisqacha ma'lumot bersangiz. Mening shogirdlarim bor. Hozirda ulardan bittasi o'zimning akam. Shogirdim desam ham bo'ladi, chunki akam alaga shogirdim deb bekorga aytmayapman. Menga ustozlik qilgan ham akam, bu yilda mana shogirdim desam ham bo'ladi, chunki akam Kamronbek Ismoilov ham yosh kitobxon ko'rik tanlovida ishtirok etdi. 2021-yilgi mavsumda 4-chi o'rinni qo'lga kiritib, 10 million pul miqdorida, 10 million so'm miqdorida pul mukofoti yutib oldi. Maqsadlari katta. Akam bu yilgi 2022-yilgi mavsumda ham o'z omadini sinab ko'rmoqchi. Ikkinchi shogirdim bo'lsa, hozir qishloqda, uning ismi Abdulatov. Hozirda juda ham yaxshi tayyorgarlik ko'ryapti. Nasib qilsa, uni 10-14 yosh toifasida yoki bo'lmasa 15-19 yosh toifasida o'zini darajasiga qarab turib, uning mahoratini ko'rib chiqmoqchiman. Bilamizki, hozirgi kunda texnika juda ham rivojlanib ketgan, hattoki kitoblarni qo'l telefonlari orqali o'qisa ham bo'ladi. Menga aytingchi, siz kitoblarni kutubxonadan olib o'qishni ma'qul ko'rasizmi yoki qo'l telefonlari orqalimi?
Albatta, har qanday holatda ham, makonda ham, zamonda ham kitoblarni o'zini asl holatda o'qigan ma'qul deb bilaman. Chunki nima bo'lgan taqdirda ham birinchi o'rinda ko'zni nurini ketqazish ketqazmaydi. Virtual tarmoqlar ko'z nurini olishdan tashqari sog'lomimizga putur yetkazadi, miyamizda ishlash faoliyatiga to'sqinlik qiladi. Lekin oddiy qo'lda o'qilgan kitobni xatlarida boshqacha ovoz, boshqacha hissiyotlar yashiringan bo'ladi. Kitobning har bir varag'ini ochib o'qiganingizda xarakterlar jonlanadi. Haqiqiy kitobda buning amalga oshishi osonroq. Texnika rivojiga keladigan bo'lsak, agarda kitobxonlarimiz hozirgi paytda kitoblarning asl variantini sotib ola olmaydigan bo'lsa, foydalanishlarini maslahat beradim. Lekin agarda ularni sotib olishga formulyardan foydalanib kutubxonadan olishga harakatlari bo'ladigan bo'lsa yoki xohishlari bo'ladigan bo'lsa, albatta kitoblarni faqat va faqat asl variantlarini o'qishni tavsiya qilaman. Siz tengdoshlaringizga qaysi yozuvchilarning asarlarini o'qishni tavsiya qilgan bo'lardingiz? Biz hozir deyarli balog'at yoshiga qarab ketayotganimizni hisobga oladigan bo'lsam, hozir tengdoshlarimga o'zbek romanchiligining asoschisi bo'lgan Abdulla Qodiriyning asarlari, ular jumlasidan Mehrobdan chayoni o'tgan kunlarni o'qishdan maslahat bergan bo'lardim. Sababi kimki mana shu asarlarni o'qib chiqar ekan, bizning yoshimizdagi kitobxonlar nafaqat bizning yoshimizda, balki bizdan ham kattaroq yoshdagi kitobxonlar, mutolaa-naviz kitobxonlar o'zbekchiligimizdagi urf-odatlarimiz, mentalitetimiz barcha-barchasini tushunib yeta olishadi. Abdulla Qodiriy asarlaridan tashqari yana aytib o'tganimdek, O'tkir Hoshimning asarlari, Said Ahmad asarlarini tavsiya qila olaman. Keling, ko'rsatuvimiz yanada qiziqarli bo'lishi uchun siz bilan mantiqiy savol-javob o'yinini o'ynaymiz. Agar rozi bo'lsangiz. Roziman, faqat javob savollarga javob topa olmaydigan bo'lsam, aytib yubormaysiz. Bir ko'rshapalakning va koptokning narxi 1.10 so'm. Ko'rshapalakning narxi koptokdan 1 so'm qimmat. Savol: koptokning narxi qancha? O'ylaylikchi, 0.5 so'mmi? Juda ham to'g'ri topdingiz, Sasanna. Endi ikkinchi savolga o'tamiz. 5ta uskuna 5 mahsulotni ishlab chiqarish uchun 5 daqiqa vaqt sarflaydi. Endi esa 100ta uskuna 100ta mahsulotni ishlab chiqarish uchun qancha vaqt sarflashiga to'g'ri keladi? Menimcha yana 5 daqiqa bo'lsa kerak. Albatta to'g'ri topdingiz. Endi 3-chi savolga navbat. Bir majlisda 10ta odam bir-biri bilan qo'l siqishib ko'rishdi. Savol: jami necha marta qo'llar siqilgan? Shu savolni oldin ham berishgandi, lekin oldin ham topolmadim. Javobini ham aytmaganda shu. O'sh 20 martami? Chunki 10ta odamni terib qo'ysangiz, bir-birlarining qo'lini siqsa 20 marta bo'ladimi shunda? Oxirgi javobingiz 20 mi? Xuddi shunday. Menga afsuski, siz bu savolning javobini topa olmadingiz. Javob 45 marta edi. Endi navbat 4-chi savolga. Qaysi oyda 28 kun bor? Qo'shnimizning qaqajon qizi negina kam gapiradigan oy fevral bo'ladigan bo'lsa, fevral oyida 28 kun bormi? Yo'q, o'ylab ko'ring, yaxshilab o'yling. Menimcha hamma oyda 31 kun bo'ladigan bo'lsa, 28 kun fevral oyida bo'lishi mumkin. Yana qaysi oyda bo'lishi mumkin? Yoki hamma oyda nazarda tutyapsizmi? Albatta, to'g'ri javobingiz hamma oyda 28 kun bor. Aziz teletomoshabinlarimiz, biz Shirintoy bolajonlarimizni ham unutib qo'yganimiz yo'q. Bizning Shirintoy bolajonlarimiz siz aziz teletomoshabinlar uchun bir-biridan qiziq bo'lgan lavhalarni tayyorlab qo'yishgan. Keling, navbatni Shirintoy bolajon sahifasiga beramiz. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Sizlar bilan Shirintoy bolajon loyihasi. Assalomu alaykum. Qalbi mehrga to'lgan bolajonlar. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Bugungi loyihamizda sizlar bilan Gulsanam Qodirova va men Bibi Sora Birxonova birgamiz. Bugungi mehmonimiz Mubinaxon. Salom Mubinaxon. Xush kelibsiz. Yoshingiz nechida? 8da. Nimalarga qiziqasiz? Musiqa bilan raqs. Sizning yoqtirgan mashg'ulotingiz qaysi? Raqs. Sizning dugonalaringiz ko'pmi? Kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Doktor. Siz qaysi ertakni yoqtirasiz? Zumrad Rahmon. Siz qaysi ertak qahramonlarga o'xshashni xohlaysiz? Zumrad. Sizga Shirintoy bolajon loyihasi yoqdi degan umidamiz. Shirintoy kichkintoylar, agar siz ham bizning loyihamizda ishtirok etishni xohlasangiz, sizni loyihamizda kutib qolamiz.
Hayır, sağ bo'ling, salomat bo'ling. Mana ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetmoqda. Muhammad Fozil, bizning ko'rsatuvimiz haqidagi o'zingizning fikrlaringizni aytib o'tsangiz. Avvalambor bu ko'rsatuvga meni chaqirtirganingiz uchun sizga kattakon rahmatimni, minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Juda ham xursand bo'ldim. Juda ham ajoyib ko'rsatuv. Chunki har qanday holatda ham, har qanaqangi paytda ham nafaqat men kabi, balki boshqa yulduz bo'lishni yoki bo'lmasam yuqori marralarni zabt etishni xohlaydigan o'quvchilarimiz talaygina topiladi. Iste'dodlar hamma joyda bor. Iste'dodni ko'ra bila oladigan insonlar kam. Sizlar shunday savob ishga qo'l urgansizki, iste'dodlarni erta ko'ra bila olyapsiz va iste'dodlilarni o'z atrofingizga mana shu ko'rsatuv orqali jamlay olyapsiz. O'ylaymanki, bolalikdan har qanday o'quvchi ham televizorda bir marotaba bo'lsa ham ko'rinib qo'yishni xohlagan bo'lsa kerak. Sizlar ana shunday orzularni amalga oshirishda ularga qanot bo'layapsiz. Shunday ekan, loyiha juda ham ajoyib, juda ham ajoyib ko'rsatuv ishlab chiqqansizlar. Sizlarga kattakon minnatdorchiligimni bildirib o'tmoqchiman. Sizga fikrlaringiz uchun tashakkur. Mana aziz teletomoshabinlarimiz, bizning ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha sog' va omon bo'ling.